Hammaga assalomu alaykum, hurmatli yurtdoshlar va bizni muntazam kuzatib kelayotgan aziz obunachilarimiz. Mana bugun Andijon moshina bozoriga ham yetib keldik. Sizlar uchun mana Andijonda Damas narxlari necha pul bo'lyapti degan obunachilarimizga hozir bir qator chiroyli qilib obzor qilishga harakat qilamiz. Video yoqsa do'stlar, bittadan like bosib qo'ysizlar, kanalga mehmonlar obuna olib qo'yishni unutmaysiz degan umiddamiz. Do'stlar, agarda sizlarda ham shunga o'xshash sotiladigan mashinalar, texnikalar bo'lsa, qanaqangi texnikangiz bo'lsa, bemalol bizga murojaat qilishingiz mumkin. Ko'ryapsizlar, kundan kunga onlayn bozorlar rivojlanib bormoqda. Bozorga olib kelib, issiqda o'tirasiz. Qilmaysiz, onlayn reklama qilib berish xizmatimiz bor. Bemalol mana shu tepadagi raqamlarga murojaat qilib bo'lsa. I do'stlar, telegram kanal ham ochib qo'yganmiz. Telegram kanalimiz Oybek o'z pastki chiziqcha avto e'lon desanglar, telegram kanalimiz ham chiqib keladi. Shunga mutlaqo obuna olib qo'ysanglar, mana shu bozorga chiqmagan va mana shu bozorda sotilgan mashina, realni sotilgan mashinalarni video qilib qo'yib boryapmiz. Kirib bemalol narx-navolar bilan tanishib chiqishinglar mumkin. Do'stlar, mana Andijon mashina bozorida Damaslar juda ham zerop ekan hozir. Bir aylanib chiqdim, o'zim ham ko'rib. Lekin do'stlar, Damas birlar juda ham kam ekan. Iloji boricha shu Damas 2 ekan bu yerda. Hozir variantga so'raganlar juda ham ko'p edi. Sizlar uchun mana variantga 2024 o'rtoqlar salon mana ma'lumotlarni tayyor qilib yozib qo'yishibdi. Mana 2024 salon toza naqqa 8100, ozmos kami bor deyapti. Bo'ladigan 8000 dollar naqd sanaganga beramiz deyapti variantga do'stlar. Variantga. Xo'p. Hozir. Aka, necha pul puli borga dedik naqd variantga? 4000 5000 ga beraveradi. 4000 5000 puli borga ham necha 1 yilgacha bo'laveradimi? Bo'laveradi. 1 yilgacha variant ham qilib beraveramiz. Ana o'rtoqlar, 1 yilgacha 4000 5000 puli borga mana variantga qilib beraveramiz deyapti. Albatta, Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga chiroyli narxlarda qilib beramiz aka. Bo'lsa mana 24 olib mana bemalol olsanglar bo'ladi 4000 5000 puli borlarga ham. Yoki bo'lmasa barter ham bormi ehtiyot? Bo'laveradi. Damas bo'lsa eskiroq bunday nima deydi 18 19 15 20 degandek. Damas bo'lsa barter ham qilaveramiz. Kelishilgan holda. Ha? Shunday ham bo'laveradi. Bo'ldi, variant da barter o'rtoqlar. Hammasi bor. Nomer shu aka. Mana shu nomerlarga bemalol murojaat qilaverasizlar o'rtoqlar. Mana variantga so'raganlarga albatta Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim deyish esinglardan chiqmasin. Xo'p, yili sal bundayrog'idan kerak deganlarga Nargiz necha yili? 23-24, ha? Bu tayyor chiqilar bunisi. 24, bunisi tayyor, ha? O Nargiz zavodida o'rtoqlar. Bu mana tayyori ham bor ekan. Mana qiziqqanlarga chexollar, yumshoq to'tta yumshoq balonlarni qo'yib qo'yishgan. Mana archa balonlardan kalpaklar qo'yishgan. Chexolni ham ko'ringlar, zo'ridan taqib qo'yishgan ekan mana. Qiziqqanlarga necha kilometr yurdi ekan qiziqishga? 269 km yo'l yurgan. Lelolen, chexol, polik, hamma yoq bo'lgan. Patologlargacha qaranglar, o'ta ham go'zal, mana. Bay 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 bay. Shumkalarigacha o'rtoqlar, polni shumkalarigacha bo'lgan ekan. Ek gap yo'q. Buni naqqa qancha bunisi? Bunga 9000 kami bor. Naqqa? 9000 naqd. Bu tayyor ekan o'rtoqlar. Bir soat rasvod qolmabdi. Olasi minar ekan. Tayyor gaz, to'tta yumshoq balon, chexol, polik ko'rib turganlaringdek tayyor variantidan. Buni ham variant qila olamizmi? Bo'laveradi. Bu ham o'sha 4000 5000 puli borga. Shunday. 1 yilgacha buni ham variant qilib beraveramiz. Mana 23 ta ham qilib beraveramiz. Beraveramiz. Bu ham tayyormi? Tayyor. Bu ham bor o'rtoqlar, mana 20 qancha yurgan bu? Bu 14000 yurgan. Bu 14000 yurgan 23 o'rtoqlar toza. Bu 8000 kami bor. 8000 kami bor naqd puli borlarga qancha atrofda bitadi aka? 7.5 atrofda bitadimi? Yo'q, 7800 bilan bitadi. 7800 bilan bitadi aka. O'rtoqlar, mana 7800 naqd sanaganga mana 23 15000mida? 14000. 14000 yo'l yurgan mana Damasimiz naqd qolsanglar bo'ladi. Buni ham shu 4000 5000 puli borga variantga qilib berilaveradi o'rtoqlar. 1 yil muddatgacha. Bemalol akaga aloqaga chiqaverasizlar. Nomer bitta. Mana bu boshqa nomerni yozinglar. Ha, 91lik. 91lik. Xo'p, aytavering. 065 065 8017. 8017 raqamiga ham bemalol murojaat qilaverasizlar. Iloji boricha o'rtoqlar kunduzi qilinglar, lekin kechasi 12:01 da ham telefon qilishyapti ekan. Juda ko'p obunachilarimiz bizga jalba qilishyapti o'rtoqlar. Kechqurun hamma ham dam oladi. Shuning uchun chetdan telefon qilayotganlar O'zbekiston vaqtiga qarab kunduzi, iloji boricha kunduzi telefon qilinglar aka, bemalol mana javob berishadi.
Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Xudo xolosa telefon qilishadi. Albatta, Oybek us kanaldan chiqdim deganlarga chiroyli narxlarda qilib berasiz, aka. Aka, salomat bo'ling, bozoringiz bo'lsin. Xo'p. Tusa ketdik. Mana bu tomonda ketdik endi. Damaslarni bir chekkadan ko'raveramiz, lekin Damas qator bilmayman, ana shu ketgan, ana shu dumdi tagigacha Damas ekan. Xo'sh, do'stlar, qani ketdik. Nechchi ko'raylik endi, sal yilimliroqlardan ko'raylik. Oh, mana bu tomonda yangilari bor ekan do'stlar. Yana. Akalar kimdan ekan bular? Sizlardan? Nechchi ekan? 24mi? 24 ekan. Hop, 24 o'rtoqlar kecha chiqibdi. Changi bilan turibdi ekan, ha? Ko'ringlar-chi do'stlar, mana. Zavod-a bu. Hech narsa qilinmapti o'rtoqlar bu ham. Mana. Ko'rib turganlaringdek, zavod holatda. Qanday tir chiqqanmiz shu holatda turibdi ekan mana. Xo'sh, akalar nech pul ekan bular? 7800 aka. Mana bunisi? Kami bormi yo? O'zi kami bor. Qancha bitadi aka? Naqd. 7.5 ga berasizmi? 7.5 bermayapti. Bering aka. Bering, bir duo qilib minishsin 7.5 ga bo'lsa. Kelishamiz. O'tganga beramiz, ha? 7.5. Variant bormi? Variant yo'q, faqat naqd. Faqat naqd. Barter ham yo'q. Faqat o'rtoqlar naqd puli bor, aloqaga chiqasizlar. 7.5 ga qo'shganga beramiz, ha aka. Bunisi nechchi? Bu ham 24 a? Xo'p, bunisi qancha? 8 kam bor aka buni. Ha, 8000 dollar? Kami bor. Kami bor. Qancha yurgan bu? 100 km. 100 km yo'l yurgan. Salondan uyga. Salondan uyga. Xo'p. Faqat naqdmi bu ham? Naqd. Ya, variant bormi iloji? Faqat naqd. 1-2000 yetmay qolsa 2 oyga qo'yib beramiz. Ha, 1-2000 yetmay qolsa 2 oyga qo'y beriladi. Xo'p, 8 dan shu beramiz, aka. 79 ga beramiz. Oxiri taqalgani 1 so'm kami yo'q, ha. O'rtoqlar, mana 7900 dollarga 2024 100 km yo'l yurgan, mana oppoq rangidan. Qiziqqanlar bo'lsa, telefon raqam aka. 99. 99lik. 977. 77. 97 raqamiga do'stlar, mana bemalol aloqaga chiqib olasizlar. General aforeni bo'laveradi. Bo'ldi aka, bozorlaringiz bo'lsin, salomat bo'linglar. Xudo xolos telefon qilsada. Bo'lsa ketdik. Ho, mana bu tomonda nasiya savdoga yana bor ekan. Mana shu nasiya savdoga ham bilaylikchi akalardan. Nechi ekan? Akalar, sizlardanmi bu? Sizlardanmi aka? Ha. Ko'rsa bo'laveradimi? Qo'yaychi. Nechi yil aka? 23 aka. 23 qancha yurdi? 35000. 23 35000 yo'llardan kraska topdingiz. Tayyor aka. Chexol, pulik, balon, to'tta yumshoq. Hamma yaxshi bo'lgan. Shumkalarigacha bo'lgan. Pul ham qo'yib qo'yganman dengchi. Yo'q, bu yo'q aka. Bo'l. Nasiya savdoga bor deyapsa? Nasiya savdo. Qancha puli bor aka? Turnik puli borga necha oygacha? 6 oygacha nasiya savdoga qilib beriladi. Ana o'rtoqlar, nasiya savdoga 4000 puli borga 6 oyga varianti ham qilib beramiz. Andijon, Namangan, Farg'ona ketaveradimi aka? Farqi yo'q. Farqi yo'q. Unikta viloyatga. Yo'q. Vodiyga. Andijonga bera olaylik, bo'lmasa, aka. Hech bo'lmasa Vodiyga. Ha, Namangan, Andijon bo'lsa, aka. Ha. Vodiyga bo'lsa, qilib beradi. Nomer shu aka? Nomer shu aka. Bo'ldi. Do'stlar, mana ma'qul kelsa, mana shu nomerlarga murojaat qilaverasizlar, akalar. Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim deganlarga chiroyliligilar qilib berishadi o'rtoqlar mana. Balonlar qo'yishibdi mana. Salonlarni ko'ringlar o'rtoqlar mana. Apshipkalar, chexollar, hamma yog'i chotki bo'lgan mana. 34000 yo'l yurgan variant. Shumkalarigacha bo'pti. Gap yo'q. Mana, ma'qul kelsa aloqaga chiqinglar akalar. Bu yoqda faqat yangilar shekil akalar, pastroqqa tushamiz shekil. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Ash pastroqqa tushaylikchi. Bu yoqda faqat yangilar ekan o'rtoqlar. Sal yelimdiroqlardan ham ko'raylik. 23, 22 ekan bu yoqda ko'proq. 21. Yo'q, ash pastroqqa tushaylik, sal yelimdiroqni ko'raylik. Akalar, yangini narxini bildinglar Andijonda. Instagramga o'rtoqlar o'tgan safar Qo'qon moshina bozorida 7550ga 24 molochniy rangda bitta Damas qo'ygandim Instagram va TikTok kanalimizga. Sotilib ketib qolmagan bo'lsa, do'stlar, bemalol kirib ko'rishlar mumkin. Endi Andijonda bunaqa arzonni topa olganim yo'q men ham.
Xo'p, men ham qidirib yuribman arzonidan. Bo'lsa obunachilarimga bir ilinay degan maqsadda. Lekin arzonini ko'rmadim. Qani endi bilamiz-da. Xo'p. Ana yangi bosib ketgan-ku. Hamma yo'q. Yangi yangilar. Salmdirog'ini. Ko'raylik-chi, deyman desam. Pashti hammasi yangi. O'tolar, pastroqda shular yilindiroqlari. 15, 16, 17, 18 deganlaridan ko'raylik-a bu narsalarimizni. Variantga so'raganlarga o'rtoqlar birinchi bo'lib mana variantga anaqasidan boshladim. Variantga bemalol mana ana endi kelib qoldik-ku menimcha. Shu qatorlarga. Tak, qaydan boshlaylik? Mana bu yoqdan boshlaylik. Sal yilimdayroqlaridan. Xo'p, mashina ham sal. Aka, hormaysizmi? Ko'rsak bo'ladimi, aka? Necha kiyli? 18 ha? Ana do'stlar, mana 18 so'raganlarga. Kraskasi qanaqa aka? Oldim o'rtada bor, ostiqlari qopqog'ida bor. Xo'p. Bo'ldi, yurgani qancha? 116 000 yo'l yurgan. Mana shu oldida, mana shu yerda, mana ostiqkada kraskasi bor deyapti. Xo'p, hadovlari yaxshi bo'lsa kerak aka. Zo'rmi aka? Xo'p, balonlar o'rta holatda ekan ha. Mana salonlarni ham bir qator ko'rishlar mumkin do'stlar. Qiziqqanlarga. Xo'p. Haligini aytganimda, shartgan tozagan. Xo'p, gazlari o'rnagan menimcha, pollarni ham ko'raylik-chi. O'rtoqlar mana. Sidinasi bor aka, orqa sidini ham. Poli. Ko'rishlar mumkin. Choklarimiz mana joyida do'stlar. Mana. Xo'sh. O'ta masparlar ham bor ekan. Aka, nech pul deyapsizmi? Aka, 56 000 o'tib beraman aka. 116 000 yurgan toza, mos motor kalkasidan xolasa. 56 dan tushib beramiz. 5 ga bo'lmaydimi aka, ehtiyot? Yo'q, 53 qilishyapti. Ha. Cha qo'shganga beramiz, ha? 53, 52 qilishyapti-ku, o'rtoqlar, cha qo'shganga beramiz. Hujjatlardan muammo, kamchilik yo'q. Qulozroqlarga ham bormi aka iloji? Qulozroqlarga bankga beramiz. Bank. Qarzlar beramiz. Qancha bilan chiqadi u? 50 million beradi bank. Ha, 50 millionni bersa, qolgani bank bo'lib chiqadi. Yo'q, 50 million so'm bank beradi. Ha, 50 million so'm bank beradi. Yo'q, bankga olish uchun qancha pul bilan chiqadi? 2000 bilan 50 million pul chiqaveradi. 2000 puli borga 50 million pul chiqaveradi, deyapti. Bankga iloji bor. O'zaro yo'qmi? Kelishuv. Bo'ldi. Telefon raqami aka? 95. 95li 821 21 48 ha. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaverasizlar. Olgan ustasini olib kelib, meni ko'rib tekshirib olaradi aka. Yo, to'g'ri aka. Aka, bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Qani ketdik. Mana bu tomon Damas birlar ham bor ekan, lekin juda kam. Aka, necha yili? 2010. 2010-yilda ishlab chiqarilgan. Do'stlar, mana navbatdagi Damas kilarimiz. Xo'p. Yurgani kraskasi aka? Yurgani 611 000 kraskasi oldida bor. Morda o'ziniki, radno. Ha. Hali qora material chiqarilgan. Udar kaltak yo'qmi? Yo'q, udar kaltak yo'q. Yo'q, bemalol tekshirib olaveradi. Bemalol tekshir. Motor korobka mos qanaqa aka? Korobka zo'r, mosda bilinar bilinmas tovush bor. Ha, bilinar bilinmas. Uvlagan, shu uvlagan tovush yo'q. Odam g'asha tegmaydi, ha? Ha, chexol salfetkalargacha yangi sotib qo'ydi. Chexollar bo'pti, lelolin ko'riklar bor, ha? Tonirovkalari bo'pti. 500 ming so'mlik chexol. Gazi ham bor, 65 talik temir, metanda. Shunka ham bo'lgan. Ha, bitta mana bo'lmagan xolos, hamma eshiklar bo'lgan, polni, ha? Pollarigacha shunday. Xo'p, nech pul aka? 4,5 ming deyapsiz. Kami bor. Kami bor. Naqdmi faqat? Naqd. Variant yo'qmi? Bankcha, bankga beriladi. Bankga iloji bor, ha? Yo'q. Xo'p. Naqqa 4 ni tushib berasizmi aka? Yo'q, yo'q, 4200 ga hozir beraman. Ha, 4200 bo'ldi uje, naqd. Uzr, ha? Naqqa bermadingiz. Qo'shkinga beramiz. Nechta qo'shsa beraman. Bo'ldi, 1-2 qadam qoldi-da, demak aka. Bo'ldi, 4200 ga do'stlar, 1-2 qadam yurganga
beramiz. General nafar meni. Hammasi bo'ladi. Bo'laveradi aka. Telefon nomer 90li 529 7071 ha. Shu nomerlarga bemalol mana murojaat qilaverasizlar. Aka. Bozoringiz bo'lsin, salomat bo'ling. Dog'alas telefon qilishadi, ha. Xo'p, do'stlar, ketdik mana tomonda. Damas bir so'raganlarga Damas birlarini ko'rsatib o'tib ketaylik endi shu kelganda. Aka, sizdami? Ko'rsa bo'laveradimi? Nechiga yili? 2000-yilda ishlab chiqarilgan. Do'stlar, mana Damas 1 dan so'raganlarga, Damas 1 ishqibozlari ko'rishingiz mumkin. Motor korobka mos. Mosda turnus ko'rsatda 80-90 da davush bor, korobkada davush yo'q, motor ishlashlari joyida. Rasxodlar yo'q. Yo'q, rasxod. Hadoylar yaxshi. Hadoylar yaxshi. Kraska nechi foiz aka? Polniy asujit. Ularda mo ranglar. Ha, quyoshda, ha, quyoshda hali tashlaydi to'p to'g'ri. Xo'p, lekin udar kaltagi yo'q. Tekshira olishadi bemalol aka. O'rta ola mana 2000-yilda ishlab chiqarilgan Damas 1imiz. Ko'ringlarchi. Xo'p, gazlar bor aka. Balonlari do'stlar mana. Xo'p, sidinalarimiz bormi? Bor. Haligisi ham suyanchilari bor endi. Bor-a? Xo'p, mana polon. Polonni ham tugurib qo'yilik. E, polni ekan-a polam shumka. Pollari polni shumka bo'lgan do'stlar mana. Aka, nech pul deyapsiz buni? 3000 dollar. Kami bor. Faqat naqdmi? Bu hozirroq olaga misol uchun bir 1,5 ming hali puli borlar ham borda obunachilarimiz bir o'zimiz tomon bo'lsa Anjon tomon bo'lsa bir 2000 puli borga xabarlaveradi. Xo'p, Anjondan bo'lsa o'rtalar 2000 puli borga mana akamiz kelishtirilgan holda xabarlayman deyapti. Naq qancha xabaramiz aka? 2000. Oxiriya. Buna kam yo'qmi? 2,5 ga bo'lmaydimi aka? Bitta desan edigenga. Shatrga. Bo'ladimi 2,5 ga? Kesinchi. Qoplaydimi sizga? Mana qoplaydimi sizga 2,5 bersa, naq bitta desan aka. Shuni 25 desan bersa. Bo'ladimi? Kesin. Kesin, ha? Telefon qilaversinmi? Bu nomerni bering. 94lik 002 22 70. 70 raqamiga do'stlar Oybek us kanalidan ko'rib chiqdim desanglar, aka 2,5 ga xohlasa kelishilgan holda qilib berishadi. Hujjatda muammo yo'q, ha. General nafarmlarni bo'laveradi. Xohlagan ustasini olib kelib minib tekshirib ko'rib olaveradi, aka. Bo'ldi aka, bozoringiz bo'lsin, xohlasa telefon qilishadi, aka. Bozoringiz bo'lsin. Xo'p. Damas birlar jukama yana. O, nar tomonda ham turibdi. Ha? Xo'p, mana Bardoy kimdan ekan? Mana shu Bardoydan. Ko'raylikchi. Xo'sh, hakalar sizlardan emasmi Damas? Yo'q, menimcha yo'q. Hakalar egalari yo'q. Xo'sh, Damas birlardan ko'raylik, keyin do'stlar Damas 2lardan ko'rsatib ketaman. Damas 1 sanoqli ekanda, chunki Damas 1 ishqibozlarimiz ko'pda. Xo'p. 10 necha aka? Qani ko'raylikchi, 10 necha o'rtalar yurgani kraskasi aka? Bo'ldi. Petnolari bor ekan kraskasi. 486000 yo'lga, motor korobka mos. Zo'r. Mustava yo'qmi aka? Yo'q. Sal bo'lsa ham yo'qmi? Umuman davush yo'q, mosda bunaqa petnolari bor bo'lsa. Ha. Petnolar mana bunaqa yengil-yengil, ha. Xo'p, lekin kraskasi toza. Kraskasi toza. Balonlari o'rtalar ko'rsinlar. O'rtacha holatda. Gazda o'rnagan aka. Chexol polik. Benzinga yuradi. Benzin gazga yuryapti. Xo'p, yaxshi. Tonirovkalar bo'lgan ekan do'stlar. Mana ortlari. Mana taglari, o'rtalar. Oybek uskana. Mana ortidan ko'rinishi 2013 dedik-a. Nech pul aka bu? Buni 4800 dan o'zgina o'tib beramiz. Ozmoz. To'rayapmi shu berasa? Yo'q, 4400 savdo bo'ldi. Ha, 4400 da ham naqd ko'rdi uji. Naqd ko'rdi. Mana shu ustiga yursa beramiz. Butun mashinada suvaga ham, kraskasi ham, mana aytib men ko'rsatganda petnolari bor. Petnolari bor, xolosing. Xo'p. To'rayapmi berasiz ekanda aka, naqqa. 46 bo'lsa berib olamiz. 4600 ga. Ha, bo'ldi. O'rtalar 4600. O'zi bilan ketadi. Luba ustasiga tekshirib oladi. Yoqsa qoladi, yoqmasa bizniki. Bo'ldi. Xohlagan ustasini olib kelib tekshirib olaversin, ha.
Bol, turmi. Ustasiga tekshirib oladi. Qayerda bo'lsa ham, qaysi rayonda bo'lsa ham borib ko'rsatib oladi. Bo'ldi. 4600 dollar narsalarga o'rtalab berib yuboriladi. Hujjatda muammo kamchilik yo'q. Generalni farmini ham chiqadi, hamma yo'q. Bo'laveradi. Telefon raqami aka? Telefon raqamim 95 lik kodi bilan 949-75-70. Keyin 2022 man bor 6500 ga. 2022 6500 ga? 2019 man bor 5900 ga bo'ladigan narxlari. Aha. 2017 man bor 5700 ga oxirgi narxlari. Mashinalar bor qo'limizda. Variant yo'qmi aka sizlarda? Variantga beradigan mashina man bor. 2017 ni beraman, u sherigim shun bilan kelisha olamiz. Bu sherigim bilan unaqa kelisha olmaymiz. Shuning uchun 2017 ni 3000 puli bor odam bilan variant kelisha olamiz. 3000 puli borga 2017 ni 1.5 2000 puli borlarga bank qilib bera olamiz. 1.5-2000 pul borga bank ham qilib beriladi. Kelsa bo'ladi. Demak, bo'ldi. Akaga bemalol aloqa chiqinglar. 95. Ishlar bitar ekan, do'stlar. Gap yo'q. Xo'p, ketdik. Do'stlar, mana ma'qul kelsa aloqaga chiqaveringlar. Akada Viber aloqa ekan. Qashetda Damas bir ko'rdim. O'rnida bitta oq ham bor ekan. Hozirni ham ko'ramiz. Mana Damas birni ko'raylik. Chota menga aldan ko'rsatdi Damas birlar. Aka, xormang sizdanmi, aka? Sizdami? Bizdan aka. Ko'rsa bo'laveradimi? Necha yili? 2000 aka. 2000-chi yil-a? O'rtoqlar 2000-chi yilda ishlab chiqarilgan, o'rtoqlar mana bardi voy rangdagi Damas birimiz. Xo'p, aka motor korobka mo'sla qanaqa? Yaxshi, zo'r motor korobka mo'sla. Mo'sla ovoz qilib bo'lmaydi aka? Ozgina bor. Ozmasa? 2000-chi yilda endi aka. Ha, endi 2000-chi yil. Xo'p. Chexol, poliglari o'rtoqlar mana salon holatlari tepada bar kolonkalarimiz hamma yo'q bor ekan. Orqa chidinalarimiz ham bormi aka? Bor aka. Xo'p, qadoylari ham yaxshimi aka? Qadoylari to'g'ri. Kraska endi bor. U yerda bu yerda chaqa chuqalagan. Udar kaltak. Urushgani yo'q. Urushmagan-a? Xo'p, mana ortidan umumiy ko'rinishi o'rtoqlar qiziqqanlarga. Xo'sh. Akaning ispul narxi? 2.5 aka. Tam bora? Kelishtirib beramiz. Xo'p, 2000 ga tushib berasizmi aka, naqd puli borga? 2000 ga so'rashdi aka. 2 ga bo'lmaydimi? 2000 so'rashdi. Qo'shamizmi aka? Qo'shib beraveramiz. Qancha bir? 1-2 qadam yurib olsa beramiz, a? Hujjatda muammo bo'lmaydimi? Faqat naqd sotasiz. Naqd bank beraveramiz. Sotsa aka 1000, 1.5 ming puli borga. Bankdan chiqarib beraveramiz. Banka veramiz. Bu telefon nomeri aka? 90-li. 204 7700 raqamiga do'sa bemalol mana murojaat qila olasizlar. Naqqa o'sha 2 dan o'tganiga bera olamiz aka. Bo'ldi, xudo xolosa telefon qilishadi aka, bozorni bersin, salomat bo'ling. Do'stlar, ketdik. Avtomobilda bitta oq bor ekan, shuni ko'raylik. Keyin Damas ikkalardan ko'ramiz akalar. Ha, nima dedinglar? O aka, xormang sizdanmi? Damas bir ko'rsak bo'laveradimi? Necha yil? 2000-chi yilda ishlab chiqarilgan. O'rtoqlar, Damas bir ko'ringlarchi. Aka, motor korobka musa qanaqa? Motor remont bo'ldi. Xo'p, musa qanaqa aka? Bitta, bunaqa darajada. Ozmoq ovoz bor, a? Xo'p, kraskasi endi bor. Afsit bo'lgan. Udar kaltaklarchi aka? Oldida yengil bor shikli aka? Ha, oldida. Xo'p, bo'ldi. Do'stlar, endi ko'rib o'zlaring kelib, ko'zingizlar bilan tekshirib olasizlar. Mashinamiz mana salon holatlari. Ko'rishlar mumkin mana salonlari. Xo'sh. Qadoylari yaxshi aka? Gazlar o'rnagan. Mana ortidan umumiy ko'rinishi qiziqqanlarga. Damas bir. Xo'p. Necha pul deyapsiz aka buni? 2200 kami bor. 2200 dollar kami bor. 2200 kami. 2000. Qancha puli bor? Aka, faqat naqqa? Naqd bank beraman. Bank ham bor. Xo'p, 1.5 ming atrofida bitadimi? Chetepada. 1.5 bilan 2 ning orasida bitadi aka. Ha? O'rtoqlar, mana 1.5 ming bilan 2000 dollar orasida kelishtirib beramiz. Hujjatlardan muammo kamchilik yo'q aka. Chiqadi, bo'ladi, hamma. Bo'ldi. Telefon nomeri 2300 kami bor deb turadi. Uni hali unisi buni tushunmayapti-da, ashinga beradi deb. Yo'q, akalar, 2300 dollar kami bor. Kelishilgan holda kelishtirib beriladi. Telefon nomeri aka.
94 79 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
Qilaverasizlar. 2300 kami bor ekan. Aka, bozorni bersin, salomat bo'ling. Xo'p, ketdik. Assalomu alaykum. Yaxshimisiz? Tashqariga chiqarasizmi? Tashqariga ha, chiqamiz hozir, xey, bozor qaytdi. 21 bo'lgan gap ketdi. Ha. Avtomat karobka. Motor Espero.